Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum, hurmatli bizni ko'rtirgan yaxshi insonlar. Mana shu Ramazon degan ukamizga alhamdulillah mana 60 ming so'm yig'ilib, inshaalloh topshiriladi. Bu ukamiz Toshkentda operatsiya bo'lish kerak. Bunga mana 2000 dollarcha pul kerak edi. Inshaalloh shunga yanada yordam beruvchilar bo'lsa, bismillah. Okay, ma'lumot uchun 704 bilan 79 74 79 da WhatsApplarimiz bor. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning asri, nubuvvat asri, risolat asri. Bu qanday asr edi? Har bir zamonda, har bir asrda ulug' insonlar bo'ladi. O'zini zamonasidagi odamlar orasida zikri, sha'ni ulug' bo'ladi. Unaqalar o'zini asrida ikkita bo'lar, boring uchta bo'lar. Lekin sahobalarning asrida ulug' insonlar bo'lgan kabi adatda bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning asri, risolat asri shunday bir asr bo'ldiki, payg'ambarimiz u haqida xoyrul quruni qorni, asrlarning eng yaxshisi meni asrim dedilar. Nima uchun? Unda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bor bo'lganliklar uchun. Unda sahobalar bor bo'lganliklar uchun. Unda buyuk qahramonliklar sodir qilinganligi uchun. Sahobalarning har bittasi ulug' inson edi. Har bittasi qahramon edi. Buncha katta adatdagi qahramonlarni bir asrda yashashligi faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning asrida edi. Shuning uchun siz bilan bizga ibrat bo'lgan, namuna bo'lgan sahobalarning hayotini o'qib, o'rganib o'zimizga ibrat olishimiz lozim va lobut bo'ladi. Sahobalar qiyomatgacha keladigan musulmonlarga ibrat namuna bo'lgan kishilar. Biz uchun bizni tildagi kumirlar mana shu insonlar bo'ladi. Bugun qaysi sahoba haqida dars qilmoqchimiz? U Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning sirlarini sohibi. U sahobalarning orasida fitnalar haqidagi eng bilimdon bo'lgan sahoba. U Nabiy sallallohu alayhi vasallamning jannatdagi rafiqi. U Zaki Abu Qori. U yomonliklar haqida payg'ambarimizdan so'rab, undan taqvo qilgan. U qalblar ahvoli haqida eng bilimdon sahoba. U Madoin amiri, Nahovon qahramoni, Kufa valisi, Usmon ibn Affonga mushafni nusxalarga ko'chirib dunyoga tarqatishlik taklifini qilgan sahoba. U qiyomatgacha bo'ladigan ishlarni bilimidan xabardor bo'lgan inson. Ansor yoki muhojir bo'lishlik ixtiyori o'zini qo'liga topshirib qo'yilgan kishi. Huzayfatun min Yamon roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madina va Munavvaraga hijrat qilib kelganlarida Huzayfa roziyallohu anhu yosh edi. U zotga yo'liqib, "Yo Rasululloh, men muhojirmanmi yoki ansormanmi?" deb so'ragan edi. Bunday deyishiga sabab bor edi. Huzayfa roziyallohu anhuning asli Makkalik edi, lekin Madinada ulg'aygan edi. Huzayfa roziyallohu anhuning otasi asli Makkalik, u bir kishini qatl qilib qo'yib, mana shu qasosdan intiqomdan qochib Madinaga ko'chib ketgan edi. Endi u paytda Yasrib deb aytilardi. Madinaga bordi, Banu Abdul Ashqal urug'i bilan ittifoq tuzdi va ularning himoyasida bo'ldi. O'zini ismi Hisl edi. Madinaliklar uni Yamon deb chaqirishdi. Sababi ana shu yerda Hisl Banu Abdul Ashqal urug'i bilan shartnoma tuzdi. Uni qavmi Banu Abdul Ashqalni Yamoniylar deyishar edi. Shuning uchun ham Hisilni ular bilan tuzgan shartnomasi tufayli, himoyasida yashaganligi tufayli Yamon deyishadigan bo'ldi. O'zi asli Huzayfa roziyallohu anhuning ismi Huzayfa ibn Hisl. Lekin Hisl Yamon degan ism bilan almashtirilgandan keyin Huzayfatun min Yamon deyiladigan bo'ldi roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga hijrat qilib kelganlarida yosh Huzayfa u zot sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib so'radi. Men ansorlardanmanmi yoki muhojirlardanmi? Rasululloh aytdilar: "In shi'ta kunta minal muhojirin
va in shita kunta minal ansor. Xohlasangiz muhojirlardan bo'ling, xohlasangiz ansorlardan bo'ling. O'ylab ko'ringlar-da. Yer yuzi ko'rgan inson zoti orasida yashab o'tgan odamlarning eng afzallari payg'ambar anbiyolardan keyin sahobalar. Sahobalar yo muhojir bo'ldi, yo ansor bo'ldi. Demak, yer yuzida yashab o'tgan odamlarning eng afzali ansor yoki muhojir bo'ladigan bo'lsa, bu kishiga ixtiyor berilyapti. Qaysinisidan bo'lishni xohlasangiz, shunisidan bo'ling. Unda Huzayfa roziyallohu anhu aytdi, unday bo'lsa men ansorlardanman. Rasululloh aytdilar, siz ulardansiz dedi. Islomga kirishi. Huzayfa ibn al-Yaman roziyallohu anhu. Otasi Islomga kirdi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xabarini eshitganidan keyin Makkaga bordi, kalima keltirdi, musulmon bo'ldi. Madinaga qaytib kelganidan keyin u kishi ergashib, u kishining oilasi ham Islomni qabul qildi. Demak, Huzayfa roziyallohu anhu islomiy oilada ulg'aydi, islomiy oilada tarbiya topdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga ma'lumilar hijrat qilib keldilar. Huzayfa roziyallohu anhuning qalbi quvonchga, xursandchilikka to'ldi. U zotni majlislarini o'ziga doimiy lozim tutdi. U kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Dorul Fununini muxlis talabasiga aylandi. Bu jamiyada, bu Dorul Fununda Huzayfa roziyallohu anhu Qur'onni o'rgandi. Shariy ilmlarni o'rgandi va shular bilan bir qatorda oliy maqom insoniy fazilatlarni ham o'ziga singdirib bordi. Endi bu Dorul Fununda domlasi kim? Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam. U kishi haq yo'lida quvvatlik, hakim, nifoq va aldamchiligini yomon ko'radigan, rozgo'y va shijoatli inson bo'lib yetishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muhojir va ansorlarni birodar tutib turganlarida Huzayfa roziyallohu anhuni Ammor ibn Yosir bilan birodar tutib turib qo'ydi. Demak, tutingan birodari Ammor ibn Yosir roziyallohu anhu bo'ldi. G'azotlarda. Ma'lumiylar hijratning 2-chi yilida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Badr g'azotida qatnashdilar va bu jang, bu g'azot Yawmul Furqon, Yawmul Taqal Jam'an deb nomlandi. Haq bilan botil birinchi to'qnashgan, haq bilan botil ajragan kun bo'ldi. Bu g'azotda Huzayfa roziyallohu anhu o'zini otasi bilan ishtirok eta olmadi. Sababi ana shu Badr g'azoti bo'lishik arafasida otasi bilan Madinani tashqarisida bo'ladi. Ana shu safardan qaytib kelayotganda Quraysh qo'shiniga duch kelib qolishadi. Payg'ambarimiz bilan jang qilgani kelayotgan Quraysh qo'shiniga duch kelib qoladi. Quraysh bularni tutib oladida, sizlar Madinaga Muhammadga yordam bergani ketyapsizlar, bizga qarshi jang qilmoqchisizlar deb turib olishdi. Ular aytishdi, "Yo'q, biz shundaylar Madinaga ketyapmiz." Xulosatul kalom, bizga qarshi jang qilmaysizlar, Muhammad yonida turmaysizlar sallallohu alayhi vasallam deb shu va'dasini berganidan keyin Quraysh ularni qo'yib yubordi. Muhammad alayhissalomga yordam bermaydi, Quraysh qarshi jang qilmaydi, birinchi g'azot Badrda qatnashmaydi. Shu va'dani berib bu ota bola payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga kelishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Qaraylar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklarga bergan va'dalarda turinglar dedilar-da, Huzayfa otasiga Badr g'azotiga chiqmaslikka ruxsat berdilar. Badr g'azotida qatnashmaganligining sababi mana shunday bo'lgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ma'lumiylar Uhud g'azotida mana qatnashdilar va jangni avvali musulmonlarni g'alabasi bilan davom etgan bo'lsa, oxirida musulmonlar payg'ambarimizning so'ziga itoatsiz qilganligi uchun g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Va mana shu Uhud kunida naq g'olib bo'lib turgan musulmonlar parokandalikka uchradi. Qochib ketayotgan mushriklar orqasidan quvishdi. Musulmonlarni orqa tomonda himoya qilib turish kerak bo'lgan 50 ta kamonchi aytilgan joydan tushib ketdi va mana shuni poylab turgan mushriklarni otliq qo'shini Xolid ibn Valid boshchiligi deydi. Musulmonlar orqa tomondan keldi, zarba berdi musulmonlarga. Qochib ketayotgan mushriklar ham qaytishdi, musulmonlar ikki tomondan zarba o'tarsa qolishdi. Shunda parokandalik bo'ldi. Hech kim hech kimni tanimay qoldi. Musulmonlar Huzayfa roziyallohu anhuning otasini o'zlari qatl qilib qo'yishdi. Chunki ustiga temir kiyib olgan, bir ikkinchisini tanimayapti. Boyagi favzo, parokandalik Huzayfa roziyallohu anhu otasini musulmonlar qilichlar bilan urayotganida
Ular yekarab can cahdı bilen, ey Allah'ını bendeleri, beni atam, beni atam dedi. Lekin, ül görmedi işin ise ki, Müslümanlar katıl koyuştu. Şimdi Müslümanlar katıl kıldı, Huzeyfe raziyallahu anh'ını tutken mavkif kandeyi buldu. Ulardan bir ortasını malamat kımadı. Allah sizlerini mağfiret kılsın dedi. Avf kıldı. Şimdi, ben katala mu'minen mutambiden fe cezahu cehenneme haliden fiha. Kim bir mu'minini kastan öldürse cehennemde abadi kaladı. Şimdi hataan hatal kıp oluşu ki mümkün. Ve men katala minkum mu'minen hataan. Şimdi bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hata bilen katıl kılıngan için otasını hününü verdiler. Huzeyfe raziyallahu anhu bu hününü Müslümanlarga sadaka kılıp yubardılar. Ve mana şu işi tüfeylik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniyem köprağı yaş görüp aldılar. Huzeyfe raziyallahu anhu'nu. Müslümanlar hem Huzeyfe'nin bu işini, bu mertliğini münasip takdirleşti. Hemmeler Allah'a hürmet etibar kılışarı yanı buldu. Urva aytadı, ta Allah ta Allah'a yolu kınıca Huzeyfe'de öşe narsada bir hayriyet baki kaldı. Yani yakşilik gelişti bana şu günde. Tabuk gazatı da. Hicretin 9. yılı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem malumiler Rum'a karşı 30 bin kişilik koşun cemlediler ve Tabuk'a karab yürüdüler. Sihirat dersleri de ait ötkenimiz cenk bulmadı. Resulullah katip geldiler. Yolda katip gelirkenlere de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koşununu bir közden keşiriştik maksadı da bir balantlike kötarışlığını haladılar ulavı da özü bulan Huzeyfe'nin yaman raziyallahu anh'u ve Ammar'ın yası raziyallahu anh'u. İkilesi var. Hiç kim arkamızdan erçip çıkmasın dediler. Ve bana şu balantike kötarıp durdu. Koşun ötü yaptı. Resulullah güzel tutturup durdular. Şunda Banu Tamim'den bulgen münafıklar Resulullah'ını bar yok iki tane sahabası bulan turganlığını görüştü de birbiri geçti ki Muhammed'ni sallallahu aleyhi ve sellem. Bunda halde kayıtıp topamıştılar. Yani birinci mette şimdi turuptular Resulullah iki tane adamı bar yanıda. Keliler onu aldı ki kötülerimiz balandıydan paskaya kulatı yubaramız paskaya kılıp öledi de işte. Yüzlerinde tosuştu. Banu Tamim'den bulgen münafıklar 14 kişi. Ve Resulullah turgen tepelik karab çıkıp gelişti başlaştı. Resulullah'ını katıl kılıçlığı niyet edin. Huzeyfe raziyallahu anh'u etedi. Resulullah'a karasam uzatın yüzü de bir gazap alamatları körünüp durupdu. Burulup karasam pastan çıkıp gelirken Banu Tamimlilerini körgeneken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ular da beni arkamdan çıkmayalar degen büyürüğünü buzgenlik için gazabı kere yaptım ki Resulullah'ını dedim de kolumdaki kişkine yine neyzen bilen ular tamayı karak büyürdüm. Yani kaytarışlık için. Kural bilen gerekenle yemek örüp korkup kaçıp yetişti. Sonra Resulullah'ını aldı ki kaçıp yegenimde uzat ettiler. Ey Huzeyfe ular da ne makı mahşubu geldiğini bildiniz mi? Ben yok dedim. Ular beni balandakiden düşürüp yubarış için kere işaretken edi. Ular kimliğini bildiniz mi? Ben yok dedim. Yüzünü tosu alışken eken. Lekin otlarını alamatları yakarken de Banu Tamim kişilerine hoşadı dedim. Resulullah ettiler ey Huzeyfe ular falancı, falancı, falancı. Nam manam aytıp verdiler. Resulullah'ın katıl kılıçlığı için çıkıp gelirken münafıklar. Huzeyfe raziyallahu anh'a aytı ki ular da başkalarına bari aytı mı? Hemmasını başını üzüp op gelirsin aldıyız gel. Resulullah ettiler, yok. Adamlar Muhammed özünün ashablarını katıl kılı yaptı deyişlerini haklamayım dediler, indemediler. Bana şöyle bir hatarlı bugün olunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldı da Huzeyfe raziyallahu anh'u barıdı. Ve ana şu münafıkların isimlerine hem Huzeyfe raziyallahu anh'u gen namanım aytı verdiler. Çünkü sahabalar Resulullah'ın vefatından keyin bir anda bir kişi ölse sahabalar karışa aradı. Huzeyfe bar yaptı mı, bar mı yaptı mı cenazeye. Çünkü münafıklar da adlarını aytı vergendi Resulullah. Ne fakat bu Banu Tamimlik, belki Medine'deki münafıklarına hem kimliğini Huzeyfe raziyallahu anh'a getirip vergendiler. Eğer bir sebep barmayken bu cenazesine sahabalarına ayrımları barmaya koyuşa uğradı. Hatta Ömer ibn Hattab hem şunu diyorlardı. Raziyallahu anh'a mecmu'yi. Madem ki sizge Huzeyfe sözlese, onu tasdikleyin dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Huzeyfe raziyallahu anh'dan rivayet kılınadı. Resulullah bana şu ölüm keseliğe çalınken payetede
Huzayfa roziyallohu anhu kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, xalifa tayinlab qo'ysangiz bo'lardi." Payg'ambarimiz aytdilar, "Agar sizlarga xalifa tayin qilsam u, siz unga osiy bo'lsangiz, albatta azoblanasizlar. Ammo sizga Huzayfa so'zlasa, uni tasdiqlang. Huzayfa bir narsani gapirsa, ishoninglar gapiga. Modomiki Abdulloh sizga o'qitsa, uni o'qing. Abdulloh ibn Mas'ud. Huzayfa roziyallohu anhu bir narsani gapirsa, tasdiqlab ishoninglar. Abdulloh ibn Mas'ud Qur'on o'qitsa, o'qinglar." Ya'ni payg'ambarimiz sahobalarichidan tolib aytayotgan ikkita sahobani bittasi kim bo'lyapti? Huzayfa roziyallohu anhu. Sahobalarning har bittasi fazilat egasi. Har bittasi ulug' inson. Har bittasining o'zining fazilati bor. Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, Usmon ibn Affon, Ali ibn Abi Tolib, bu sahobalarning hammasi ulug' insonlar. Har bittasining o'ziga yarasha xususiyati, fazilati bor. Ammo Huzayfa roziyallohu anhuga payg'ambarimiz shunday bir narsani bildirdilarki, bu sahobalarni birontasiga bildirmagandilar. Bu hozir aytib o'tganimizdek, Madinadagi munofiqlarning kim ekanligi. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan juda ko'p narsani o'rganishimiz kerak birodarlar. U zot zo'r savdogar edilar. Zo'r ota edilar. Zo'r do'st edilar. Zo'r qo'mondon edilar, zo'r rahbar edilar. Aytamiz u, xulqlar nechta bo'lsa, hammasida payg'ambarimiz yaxshi xulqlar nechta bo'lsa, hammasida Rasululloh 100% edilar. Biz bittamiz shijoatimiz 100, lekin g'azabimizni tiyishimiz 50. Bittamiz saxovatimiz 30, lekin tilimizni tiyishimiz 0. Ya'ni hammamizda yaxshi fazilat bor, qaysidir darajada. Hech qaysi komil emas. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir ishda komil inson bo'lganlar. Va innaka la ala xuluqin azim. Albatta siz buyuk xulq ustidadirsiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam komil inson edilar. Rahbar sifatida ham komil edilar. O'zini qo'l ostidagi sahobalarning har bittasini qobiliyati, imkoniyati, toqati, iqtidorini bilardilar va har bittasini o'ziga mos bo'lgan ishga qo'yardilar. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir ishni bir sahobasiga tayinlamoqchi bo'ldilar-da, bir qator ko'zdan kechirdilar. Palonchi degan takliflar qilindi, payg'ambarimiz qabul qilmadilar. Mana shu ishga Huzayfa roziyallohu anhu tanladilar. Bu nima edi? Bu qaysi ish edi? Bu qaysi ish edi? Abu Bakr yoki Umar ibn Xattobga berilmagan ish. Munofiqlarning ishini kuzatib yurishlik. Munofiqlarning ishini kuzatib yurishlik islom va musulmonlarga zarar yetkazib qo'ymasligi uchun. Huzayfa roziyallohu anhu da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 3 xususiyatni ko'rdilar. Birinchisi o'tkir aqlligi edi. O'tkir aql egasi edi. Hushyor edi, zehnligi edi, tez fikr qilar edi. Tez fikr qiladigan, tez yechim, tez qaror qabul qilish kerak bo'lgan o'rinda u kishi juda ham mohir edi. Demak, birinchi xususiyati hushyor edi, zehnli edi, o'tkir aqlli edi. Ikkinchisi ichki his. Shu xuddi sezdimda shuna bo'lishini deysiz-ku. Intuitsiya bo'lgan ekan, ya'ni ichki hissi juda ham kuchli bo'lgan va juda topqir bo'lgan. Uchinchisi bu kishida sir saqlay olishlik bo'lgan ekan. Endi ajab bo'lsin, bizning zamonimizda shu narsa ham bora-bora kamayib boryapti. Birovga sir deb aytdingizmi, ishonavering, tarqaydi. Birodar, shu sir, shu birovga aytmading, to'shni biling, tarqaydi u. Undan ko'ra to'g'rimi to'g'ri gapirib qo'ysangiz, ehtimol esdan chiqib ketishi mumkin edi. Ammo birovga aytmang desangiz, bu nima deb tushunadi buni? Yana shunaqaki, eshitdingizmi deydi, maza qiladi. Haliki siringizni fosh qilib, birovga bildirganidan yangilik olib keldi-da. O'zi sizga birov bir gap gapirib omonat dedimi yoki sir dedimi, tamam. O'zi shunaqa deyish ham shart emas. Gapirayotib turib, ikki tomonga qarab qo'ydimi? Bo'ldi, shu omonat bo'ladi, shu sir bo'ladi. Demak, 3 xususiyatni aytdik. Birinchisi o'tkir zehnligi edi, o'tkir aqlligi edi, tez fikr qilar edi. Ikkinchisi ichki hissi juda kuchli edi, uchinchisi sir saqlay olar edi. Hamma holida yonidagi do'stlarini sir saqlovchi bo'lishini. Hamma holida yonidagi odamlar sir saqlovchi bo'lishini, lekin siz ham o'zingiz ham shunaqamisiz?
Bilasizmi? Min husnu islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi deganlar Rasululloh. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalardan o'zini olib qochayotganligi islomini chiroyli ekanligidandir. Ya'ni islomi chiroyli bo'lgan musulmon nima qilavermaydi? Bunini harakat qilavermaydi. Endi bunini harakat qilavermagandan keyin lishni informatsiya ham yo'q. Sotib bo'lgan ish narsa qanday ma'lumot ham yo'q. Menga kerakmi degan savol bor, bilasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga hijrat qilib kelganlaridan keyin Madina ahli uzoqni juda ham chiroyli kutib oldilar. Lekin mana shu Madina ahli orasida munofiqlar paydo bo'ldi. Munofiq kim? Munofiq qalbidagi narsani berkitgan kishi. O'zini qalbida bo'lmagan narsani zohirida ko'rsata olgan kishi. Munofiqning xatari ulkanroqmi, kofirnimi? Munofiqni. Chunki kofirning ishi tushunarlik. U kofir, undan ehtiyot bo'lib turasiz, bu dushman, ammo munofiqning ishi o'ta xatarli. Chunki ko'rinishi musulmon, qilayotgan ishlari, gapirayotgan gaplari bari musulmonniki. Undan xotirjam bo'lib qolasiz, oqibatda musulmonlarga islomga zarar olib kelib qo'yishi mumkin. Payg'ambarimiz Huzayfa roziyallohu anhu mana shu xususiyatlarni ko'rdilar, hushyorligi, sir saqlay olishi. Shuning uchun u sahobasiga Madinadagi munofiqlarning ismlarini aytib berdilar. Rasulullohga Alloh bildirgandi. Kimlarni munofiq ekanligini. Ha, shu o'rinda avvalam aytganman, qaytarib qo'yaman. Rasulullohga Madinadagi munofiqlarning kimligini Alloh bildirgan edi azza va jalla. Shuning uchun Rasululloh aytib berdilar. Endi biz palonchi munofiq deb o'rmaylik. Chunki bizga Alloh bildirgani yo'q uni munofiqligini. Nifoq qalb kasali. Qalb kasalini biroq bilmaydi. Biz aytaylikki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar munofiqda alomati to'tta, falonchi, falonchi, falonchi. Qaysilar edi? Yolg'on gapiradi. Va'daga vafo qilmaydi. Omonatga xiyonat qiladi. Iza xosama fojara. Agar urushib qolsa, biroq bilan ochiq dushmanlik o'tadi. Biz aytaylik, shu odamda munofiqlikning bitta belgisi bor deylik. Va'dasiga vafo qilmaydi. Lekin munofiqda hukm qilmaylik, jon akalar, ukalar. Chunki nifoq qalb kasal, uni faqat Alloh biladi. Rasulullohga Alloh bildirgani uchun Rasululloh Huzayfa roziyallohu anhu ga aytdilar. Huzayfa roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sirlarining sohibi edi. Bu manzilat kimga berilgan faqat? Huzayfa roziyallohu anhu ga. Bilasizlarmi? Hatto Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu degan zot o'zini munofiqmi, munofiqmasligi haqida o'ylanib qayg'urganlar. Umar odil. Rasulullohning duosini sharofati. Islomga quvvat bo'lgan ikkinchi xalifa, zarbul masal bo'lgan, dunyoga adolatni, nurni tarqatgan, tirikligida Rasulullohdan jannatga ekanligini bir necha marta eshitgan, Rasululloh men va Abu Bakr mana shunday jannatga kiramiz deb ikkala sahobasini qo'lini ushlab bir necha marta ko'rsatgan Umar ibn Xattob o'zini munofiqmi, munofiqmasligi haqida qayg'urar ekan. Ana shu xavotiri sababli kunlarning birida Umar ibn Xattob xalifa bo'lib turgan paytida so'radi. Ey Huzayfa, Allohni ismini o'rtaga qo'yib so'rayman. Meni ismimni munofiqlar qatorida eshitganmisan? Ya'ni Rasululloh munofiqlarda aytayotganda meni ham aytganmidi? Ey Umar ibn Xattob ham qilyapti birodarlar. Huzayfa roziyallohu anhu xalifani savolidan xijolat bo'lib, "Yo'q, vallohi, siz bizning oramizdagi eng karim kishisiz. Lekin sizdan keyin hech kimni oqlamayman" dedilar. Ya'ni sizga aytdim, qaytib aytmayman birovga. Chunki keyingi odam kelib turib, Allohga qasam, men bormidim desa, unga ham aytish kerak. Shuning uchun to'xtatib qo'ydiki, sizdan boshqasiga bu narsani aytmayman dedi. Rasululloh munofiqlarning atini aytib, Huzayfa roziyallohu anhu ga, "Birovga aytmaysiz ham" degandilar. Shuning uchun sirni saqladilar. Imom Muslim Ammor ibn Yosir roziyallohu anhu'dan rivoyat qiladilar. Huzayfa roziyallohu anhu Ammorga dedi. Huzayfa roziyallohu anhu aytibdiki, "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga sahobalarim ichida 12 ta munofiq bor. Ulardan 8 tasi tuya ignaning teshigidan o'tmagunicha jannatga kirmaslar" dedi. Ya'ni sahobaman deb yuradi. Sahoba deyiladi, lekin munofiq. Mana ana shu xabarlarni, ana shu sirlarni eshitganidan keyin Huzayfa roziyallohu anhu Rasulullohning sirlarining sohibi degan laqabni
oldi. Umar ibn Xattob xalifa bo'lib turgan davrda so'radiki, men qo'ygan omillarning ichida birorta munofiq bormi? Ya'ni viloyatga yuborgan valilarimdan birortasini. Bitta dedi Huzayfa. Kim dedi? Kimligini aytmayman dedi. Ammo Umar ibn Xattob ham o'ta xushyor, zaki, daho odamlardan bo'lgan, o'zi topdi va uni ishdan bo'shatdi. Dengiz mavjudek mavjlanadigan fitnalar. Mana shu haqidagi hadisni ham Huzayfa roziyallohu anhu bilar edi. Imom Buxoriy, Muslim, Termiziylar Huzayfa roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Umar ibn Xattob dedi: Rasulullohning fitna haqidagi hadislarini kim yoddan biladi? Fitna haqida aytilgan hadis kim yoddan biladi? Huzayfa aytadi: Men uzotning kishining ahlidagi, molidagi va qo'shnisidagi fitnasini namoz, roza va sadaqa yuvib yuboradi degani eshitganman. Ya'ni qilayotgan amallari shu fitnalarni yuvib tashlaydi. Xalifa aytdi: Men buni so'rayotganim yo'q. Dengizni mavjlaridagi mavjlanadigan, dengizdek to'lqinlanib keladigan fitna haqida so'rayapman. Huzayfa roziyallohu anhu u fitnalarning ro'parasida yopilgan bitta eshik bor deb javob berdi. Xalifa so'radi: U eshik ochiladimi, sindiriladimi? Huzayfa aytdi roziyallohu anhu: Sindiriladi. Xalifa aytdi: Unday bo'lsa, qiyomat kunigacha yopilmas ekan-da dedi. Bu eshik Umar ibn Xattob edi. Keyin mana tobiinlardan Masruq aytadi: U eshikni kim ekanligini Umar bilarmidi deb Huzayfadan so'rashdi. Umar ibn Xattob fitnalarni to'sib turgan eshik edi. Bu eshik ochiladimi, ya'ni fitnalarga yengilib qoladimi yoki sindiriladimi, o'ldiriladimi deb so'raganida sindiriladi deb javob berdi Huzayfa. Huzayfa aytdi: Ha, tongdan oldin tun bo'lishini bilgandek bilar edi. Umar ibn Xattob qatl qilindi, fitnalarga eshik ochildi. Umar ibn Xattob tirik edi, fitnalar hammasi yopiq edi. Mana shu fitnalar birodarlar hali-haligacha davom etib kelyapti bu ummatni boshida. Hammasini ati bitta, hammasini mohiyati bitta, lekin formasi, ko'rinishi, nomlanishi har xil. Musulmonlarda bo'linishi, firqa-firqalarga bo'linishi, mazhab kerak emas, kerak deganligi mana shu bo'linish ekanlar. Bu ummat mazhab bilan yashab keldi, 1000 yildan ortiq muddat tekis kelyatuvdik, tekis ketaveramiz. Kerak emas. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad as-sodiqul va'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadika as-solihin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh azza va jalla ushbu sayyidul ayyom kuni barchamizga barakatli qilgan bo'lsin. Duolarimiz ijobat qilsin, gunohlarimizni mag'firat qilsin. O'tgan darsimizda Huzayfa ibn al-Yaman roziyallohu anhu haqida dars boshlagan edik. Bugun inshaalloh davom etkizgan bo'lamiz. Huzayfa ibn al-Yamani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sirlarining sohibi. Rasulullohning jannatdagi rafiqi. Sahobalar orasida fitnalar haqidagi eng bilimli kishi. Zaki Abu Xori yomonliklar haqida Rasulullohdan savol so'ragan, taqvo qilgan. Qalblarni ahvoli haqida xabardor bo'lgan Madoin amiri, Nahovand qahramoni, Kufa valisi, Usmon ibn Affonga mushaflarni ko'chirib, amsonlarga tarqatishni taklif qilgan kishi, qiyomatgacha bo'ladigan fitnalar, voqealarning bilimdoni bo'lgan sahoba. Ansor yoki muhojir bo'lishlik o'zini ixtiyoriga topshirib qo'ygan kishi. Huzayfa ibn Yamon roziyallohu anhu. Xandaq kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Huzayfa roziyallohu anhuga bir ajib bir buyruqni buyurdilar. Sirat darslaridan ma'lumki, Madina Munavvaraga Quraysh mushriklari 10 ming kishidan iborat qo'shin to'plab kelishdi. Hali Arab jazirasida bunchalik katta adaddagi qo'shin jamlanmagan edi. U davrdagi urushlar nima edi? Qabila qabila o'rtasida bo'ladigan, bir ikkinchisiga qiladigan hujumlar, talon-toroj hujumlari edi. Ammo juda ko'p qabilalarni bitta qo'shinga jamlanishligi shu kungacha bo'lmagan. Mana shu Xandaq g'azotiga sabab bo'lgan kishilar bu yahudlar edi. Musulmonlarni tak tomiri bilan yo'q qilishlik uchun arab qabilalarini, mushriklarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarshi jamlab
kelishiga asosiy sabab shular bo'ldi. 10 ming kishilik qo'shin keldi va Madinada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarida musulmonlarga boshga kelgan eng qiyin kun mana shu Xandaq kuni bo'ldi. Musulmon banda Robbisini sinovlardan o'tmasdan avval jannatga hargiz kirmaydi. Bizga yoqadimi, yo'qmi, sinov albatta kelishligi kerak. Bu haqida Robbimiz azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ey mu'minlar, sizlarning ichingizda kim haq yo'lda kurashganu, kim sabr toqat qilganini mutlaq bilmay turib jannatga kiramiz deb o'yladingizmi? Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ankabut surasida Alloh taolo nima dedi? Odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida o'z holiga tashlab qo'yilishlarini o'yladilarmi? Ya'ni iymon keltirdim desanglar bo'ldi, jannatga kirding degan emas. Albatta sinov, imtihon keladi. Chunki Alloh taolo aytadi: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." O'zingiz yaxshi ko'rgan, suygan narsalaringizdan infoq qilib, infoq ihson qilib bermaguningizcha hargiz yaxshilikka, jannatga yetmagaysiz. Ya'ni sinov keladi, sinov keladi. Kishini iymonida qanchalik salobat, haybat bo'lsa, imtihon shunga yarasha keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari Allohga, Rasuliga bo'lgan muhabbat ulkan edi, chin edi. Ularning iymoni albatta quvvatlik iymon edi. Endi imtihonda ham shunga yarashasi keldi. Xandaq kuni. Musulmonlar, mushriklar bir tomonda Xandaq qazib ulardan himoyalanib turishibdi. Ikkinchi tomonda Banu Qurayza yahudlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan tuzgan ahdlarini buzib xiyonat qilishdi. Ana endi musulmonlar ikki tarafdan xavotirda turishibdi. Bir tomonda 10 ming kishilik mushrik qo'shini Xandaqning orqasida, ikkinchi tomonda Banu Qurayzani xiyonati. Ana shu qurshovda xavotirda qolganlarida munofiqlar o'zlarini, yuzlarini ko'rsatishdi. İmanı zəf kişilər, münafıqlar bitti-bitti üzür sorab keçişdi, başlaşdı. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabəyi kiramlarga Rum və Fars xəzinələrini qoliyyələrgə ölcə qılıb olasalar da vədə bergəndilər. Mənə şunə bir münafıqlar, imanı zəif kişilər mənə şu gündə özlərini körsətişdi. Rum bilan Fars xayadayı, biz xayadamız. Mənə şu münafıqlardan bir ayətkən idi. Bizgə bu Muhammed yolga vədə bergənikən. Rum bilan Forsni xazinasi qayoqdayu, biz qayoqda, biz hojatimga, ya'ni qozoy hojatga borib kelishlikka xotirjam bo'la olmayapmiz, bizga mana shu narsalarni va'da bergan edi. Shu kunda mu'minlar qattiq imtihonga, mashaqqatga qoldilar. Hunalika butuliyal mu'minuna va zulzilu zilzalan shadida. Ana o'sha joyda mu'minlar yana bir bor imtihon qilindilar, qattiq larzaga tushdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldidagi sahobalar. Minal mu'minina rijalun. Alloh taolo aytadi, mu'minlar orasida o'zlari Allohga bergan ahd paymonlariga sodiq kishilar bordir. Minglagan kishi xandaqni qazishgan edi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonida turib. Juda ko'pchilik xandaqni oldida himoya qilib turgan edi Madinani. Endi Banu Qurayzan orqadagi xiyonatini eshitganidan keyin bitta-bitta uzr aytib, bitta-bitta bahona aytib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldida bor yo'g'i 300 kishi qoldi. Mana ana shu Alloh taolo maqtagan mu'minlarning ichida ahdida turgan kishilar borlar. Mana o'shalar mu'minlarning ichida erkaklari bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qoid, rahbar. U zot sollallohu alayhi vasallam to'g'ri qarorlarni, to'g'ri yechimlarni qabul qilishligi kerak. Shuning uchun ana shu kungi mushriklarning holati, umuman shu atrofda bo'layotgan ishlar haqida to'g'ri ma'lumot kerak u zotga. Uzot sallallohu alayhi vasallamga kelayotgan xabarlar, ma'lumotlar uzuq yulug'idi. Rasululloh dushmanning ichiga bir kishini yuborib, xabar olib kelishligini xohladi. Endi bu o'ta xatarli ish edi. Shuning uchun u yerga borish kerak bo'lgan o'ta xushyor, aqlli, tez fikr qiladigan odam bo'lishi kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kimni yubordi? Bu qissani Huzayfa roziyallohu anhuni o'zidan eshitamiz. Huzayfa roziyallohu anhu aytadi: ana shu kechada saf tortib o'tirar edik. Abu Sufyon Makka mushriklari bilan bizdan yuqori tarafda, Banu Qurayza yahudlari esa quyi tarafda edilar. Shuning uchun ayollarimiz va bolalarimiz haqida xavotir olib turgan edik. Bu kecha qattiq zulmatli edi.
Shamol qattiq bo'ldi, sovuq qattiq bo'ldi. Shamolning ovozi xuddi shahmon ovozidek eshitilar edi. Tun shunday qorong'i ediki, biz barmog'imizni ko'rishga ham qodir bo'lmas edik. Bu Alloh taoloning o'zini tuzgan rejasi edi. Munofiqlar Rasulullohdan izn so'rashni boshlashdi. Uyimizda mushkila chiqib qoldi. Yana bittasi xotinim tug'adigan bo'lib qoluvdi. Yana bittasi uyimizni devorli qilib tushganida, xullas bahonalar. Mana shu holatni bayon qilib Alloh taolo aytadi: "Inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara." Ana shu munofiqlardan birining so'zini aytadi Alloh taolo. Uylarimiz ochiq sochiq qolgan edi deb payg'ambardan izr so'rardilar. Holbuki ularning uylari ochiq sochiq emas, ular faqat jang maydonidan qochishligini istaydilar. Mana endi 300 kishi payg'ambarimiz bilan turibdi. Orqadan Banu Qurayzani xavotiri, oldi tomonda 10 ming kishilik qo'shin. Huzayfa roziyallohu anhu aytadiki, faqir edik deydi. Juda ham kambag'al edik, qornimiz och edi. Nima ish bo'lishini bilmasdan turar edik. Shu payt Na'im ibn Mas'udni qilgan ishidan keyin bir o'zgarish bo'lishligi kerak edi. Sira darslardan bilasizlar, Na'im ibn Mas'ud ana shu g'atafonlik bo'lgan mushrik iymonga kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kalima keltirib, islomni e'lon qiladi. Va mana shu g'atafon, Quraysh, Banu Qurayzan o'rtasida hila yurgizadi, makr qiladi va ularni mana shu birligini yo'q qiladi. Na'im ibn Mas'udni shu ishidan keyin bir o'zgarishlik bo'lishligi kerak edi. Rasululloh bir kishini yubormoqchi bo'ldilar. Rasululloh odamlarga qarab, mana shu o'tirgan 300 ta odamga qarab, "Man yaroli xabar al-qaum falahul janna." Kim menga borib, ana u qavmda xabarni olib kelsa, u uchun jannat dedilar. Kim borib kelsa, jannat. Hech kim turmadi. Kim borib kelsa, kim tursa, borib sog' qaytib kelishiga men kafilman dedilar Rasululloh. Hech kim turmadi. Hech kim turmadi. Ikkinchi marta aytdilar Rasululloh: "Man yaroli xabar al-qaum falahul janna." Kim borib xabar olib kelsa ana qavmdan, u uchun jannat. Yana hech kim turmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3-chi marta ham shu savolni berganlarda hech kim turmadi. Shunda payg'ambarimiz sekin yurishni boshladilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurib kelarkanlar oyog'i Huzayfaga tegib ketdi roziyallohu anhu. Rasulullohning oyog'i meni og'imga tegib ketdi dedi. Kimsiz? Huzayfa man dedi, turiyon desan dedi. Huzayfa roziyallohu anhu aytadiki, "Vallohi faqirligimdan, kiygan kiyimim yo'qligidan ayolimning qotifasini, ko'ylagini kiyib olgan edim. Bu ko'ylak tizzamgacha yetardi" dedi. Faqirlik shu darajada ustiga kiyadigan kiyimi ham yo'q. Keyinchi bu sahobalarni qo'liga Rasululloh va'da qilganlaridek Fors, Rum xazinalari oqib keldi. To'lib ketdi dunyo. Yo'qligida sobit turgan sahobalar iymonida dunyo oqib kelganda ham sobit tura oladi. Rasululloh aytdilar: "Ey Huzayfa, ularning xabarini bilib keling va shundan boshqa hech narsa qilmasdan qaytib keling." Mana endi buyrug'i bo'ldi, endi turish kerak endi. Ixtiyori hech kim bo'lmadi. Endi Rasululloh buyurdilar, endi turib yurdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Huzayfa roziyallohu anhu jilishiga duo qildilar. "Allohumma ihfazhu min bayni yadayhi va min xalfihi va an yaminihi va an shimalihi va min fawqihi va min tahtihi." Parvardigor uni oldidan ham ortidan ham o'ngi soli osti ustidan himoyangga olgin, panohingga olgin. Rasulullohning duosi ijobat sallallohu alayhi vasallam. Huzayfa roziyallohu anhu aytadi, birinchi qadamni qo'yishim bilan subhanalloh. Qornimdagi ochlik ham ketdi. Soqatishi ham ketdi. Qalbimdagi qo'rquv ham ketdi dedi. Xandaqqa tushdim, ular tomonga o'tib ketdim dedi. Huzayfa roziyallohu anhu aytadi, ularni askargohiga, muaskariga yetib kelganda, u yerdagi holatni ko'rib aytdimki, bizga yetgan shamol shu narsa emas ekan. Shamol shunday qattiq qisayaptiki u tomonda bizdan ham qattiqroq qozonlarni to'ntargan, chodirlarni uchirgan, o'tlarni o'chirayotgan mushriklar mana shu narsalar bilan ovora edi. Ularni ana shu muaskariga, askargohini o'rtasi yoqib bo'lgan katta bir gulxonga ko'zim tushdi. Qarasam bir kishi o'tga orqasini qilib isinib turgan ekan. Abu Sufyon. Mana shu 10 ming kishilik qo'shinining amiri Abu Sufyon ibn Harb. Agar kamondan o'q otib uni o'ldirmoqchi bo'lsam, o'rtamizda hech qanday to'siq yo'q edi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hech narsa qilmasdan qaytib keling degan so'zini esladimda, bu fikrimdan qaytdim. Abu Sufyon odamlarni o'ziga chaqirdi. Ilayya ilay, ilayya ilay.
45 gün turishganida qamal qilgan musulmonlarni hech narsa qilisha olmayotdi. Haligi qamal qilinayotganlar qiylanganida qamal qilayotganlar ham qiylanadi. Odamlar yig'ilib kelishdi. Men ham yuzimni to'stimda ular orasiga kirib o'tirdim. Atrofga zulmat cho'kkan. Abu Sufyan aytdi, hozir aytiladigan so'zni orqasida bir ish bor. Muhammadni sallallohu alayhi vasallam biror bir josusi bo'lishdan xavotirim bor. Har bitta o'tirgan odam yonidagi odamni qarab qo'ysin dedi. Mana juda bir xatarlik holat. Chunki agar hozir Huzayfa roziyallohu anhuga kimsan desa sir oshkor bo'lib qoladi. Mana shunday bir tang holatda Alloh taolo Huzayfa roziyallohu anhuga bir yechimni, ilhomni berdi. Huzayfa o'ng tomonda o'tirgan kishiga qarab kimsan dedi. Falonchiman dedi. Chop tomonga qarab sen kimsan dedi, falonchiman dedi, bo'pti o'tiringlar dedi. Bundan hech kim so'ramadi. Aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jo'natayotganda kimni jo'natish kerakligini bilgandilar. Bu odam aytganmiz, o'tkir zehnli bo'lgan, tez fikr qoladigan bo'lgan. Demak, Huzayfa roziyallohu anhudan hech kim nima qilmadi, so'ramadi. Shunda Abu Sufyon shamolni gapirdi, sovuqni gapirdi, Banu Qurayzaning ishini gapirdi. Xullas so'zini oxirida ortiga qaytmoqchi ekanligini aytdi. 45 gün turib hech narsa qilish olmadi. U hali gapini tugatmasdan turib, Arrohil, Arrohil, bo'ldi, qaytamiz, qaytamiz deydi. Xullas Huzayfa roziyallohu anhu xabarni bildida qaytib musulmonlar tomonga qaytib keldi. Mana endi Huzayfa roziyallohu anhu hali qaytib kelmasdan turib, sovuq qo'rquvni sezayotgani yo'q. Ammo xandaqdan chiqishiga bo'yagan narsa yana qaytdi. Rasulullohni so'raganida u zot sallallohu alayhi vasallam chodirda namoz o'qiyotganlar. Uzoqga kirib xabarni aytdi, shu bilan Alloh taolo musulmonlarda boshda mana shunday bir xatarni, musibatni ko'tardi. Huzayfa roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan yomonlik eshiklari haqida so'raydi. Sahobalar Rasulullohdan xayriyat, yaxshilik haqida savol so'rasa, Huzayfa buni teskarisini roziyallohu anhu yomonlik haqida so'rardi. Mana shu yomonlikka tushib qolishidan qo'rqqanligi uchun. Huzayfa roziyallohu anhu aytadi, "Yo Rasululloh, albatta biz johiliyatda yomonligida edik. Alloh azza va jalla bizga bu yaxshilikni berdi, islomni. Endi mana shu yaxshilikdan keyin yomonlik bo'ladimi?" Ha dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Men so'radim, "O'sha yomonlikdan keyin yaxshilik bormi?" Ha dedilar Rasululloh, "Na'am va fihi dahn." Ha, uni tutuni ham bor dedilar. "U nima tutun?" deb so'radim. Rasululloh aytdilar, يَسْتَنُّونَ بِغَيْرِ سُنَّتِي وَيَحْتَدُونَ بِغَيْرِ حَدِي تَعْرِفُ مِنْهُمَ تُنْكِرْ Hidayetsiz ve sünnetimsiz yol başlayan kavim. Dinden, diyanetten uzak, Resulullah'ın sünnetinden haberi yok, lakin başlık. Yeteliydi, ilimsiz. Adamlarla peşivali kıladı. Resulullah dediler, onlardan bazılarını yoktırasan ve bazı nasırlarını inkar kılasan dediler. Men, öşe yakşiliğinden keyin yamanlığı var mı? Na'am, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilayha qadhafuhu fiha. Ha, jahannam eshigida turgan da'vatchilar. Ularga kim ijobat qilsa, uning ishiga uni otirlar. Men so'radim, "Ya Rasululloh, ularni bizga sifatlab bering." Rasululloh aytdilar, "Ular o'zimizning qavmdandir. O'zimizning tilimizda gapiradilar." Men so'radim, "O'sha narsa menga yetib kelsa, men nima qilay?" Ana shunday kunlarga, ana shunday odamlarga qolsam, o'sha narsa menga yetsa nima qilishim amr qilasiz dedim. Rasululloh aytdilar, "Talzam jama'atal muslimin." Musulmonlar jamoasini o'zingga lozim tut. Musulmonlar jamoasini va ularning imomini o'zingga lozim tut. Men so'radim, "Agar ularning jamoati ham, imomi ham bo'lmasa-chi?" Rasululloh aytdilar, "Ta'tazilu tilkal firoq kullaha. Walau anta azza ala asli shajaratin hatta yudrikaka al-mautu wa anta ala zalik." Bo'linishlar, guruhvozliklar, to'davozliklar, o'shal firqalarning barchasidan chetda bo'lib, uying ishini o'zingga lozim tut. Agar daraxtning tomirini ishlab bo'lsa ham, bu firqalardan chetda bo'l. Senga o'lim kelganida ham o'sha holda bo'lishga harakat qil dedilar. Ya'ni bunaqa fitna, guruhvozlik, firqavozlik ko'payganda, agar jamoat bo'lsa jamoatni lozim tut. Imomini lozim tut. Bu shunaqa imomki, uni ilmiga guvohlik berilgan. Ilmli ekanligi tan olingan. Ishonchli odam. Mana shu odamni etagini ushla. Agar shunaqalar bo'lmasa, aralashma bu firqalarga. Daraxtni tomirini tishlab qol degani uzilib ol odamlardan. Payg'ambarimiz aytganlar, Imom Buxoriydan keltirilgan hadisda. Shunday bir zamonlar keladiki,
qo'ylarini yetaklab tog'u daralarga chiqib ketishlik kishini molini eng yaxshisiga aylanib qoladi. Eng yaxshi mol qaysi mol desa, qo'y bo'lib qoladi yoki mol bo'lib qoladi, sigir bo'lib qoladi, haydab chiqib ketishlik kerak odamlardan ajralib. Kullu hizbin bima ladayhim farihun deydi Alloh taolo. Har bitta to'da, har bitta jamoa o'zidagi bor narsa bilan quvonib yashayveradi. Faqat ularda haqiqat haqiqat, faqat ular hadisni biladi, ular oyatni biladi. Biz to'g'rimiz, boshqalar ham to'g'ri bo'lishi mumkin demaydi. Faqat biz to'g'rimiz deydi. Ve sıradan burungilar nima bo'ldi unda? Musulmonlarda hozir parcha-parcha qilayotgan, musulmonni birligini yo'q qilayotgan, musulmonni qalbini ezayotgan narsa ham shu bo'lyapti. Guruhvoz bo'lib ketdik. Guruhvoz bo'lib ketdik. Yana bir hadis o'qiymiz. An Huzayfa roziyallohu anhu qala haddathana Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam hadithayn. Qad ra'aytu ahaduhuma wa ana antaziru al-akhar. Sahihayn da keltirilgan bu hadis. Rasululloh aytadilar, Rasululloh Huzayfa roziyallohu aytadi, Rasululloh bizga ikkita hadis aytdilar, bittasini ko'rdim, ikkinchisiga intizor bo'lib turibman. Ya'ni bittasi bo'ldi, ikkinchisi endi bo'ladi. Rasululloh aytdilar, annal amanata nazalat fi jazri qulubir rijal. U zot bizga omonat inson qalbining aslini nozil bo'lganini, so'ngra uni Qur'ondan va sunnatdan o'rganganlarni haqida hadis aytdilar. Ya'ni insonlarda tabiatda omonatdorlik bo'ladi. Keyin Qur'on keldi, sunnat keldi, yana o'rganishdi. Va u zot bizga uni ko'tarilish haqida hadis aytib, kishi bir uxlasa, omonat uning qalbidan changallab olinadi. Uning izi xuddi qora nuqtaning izi kabi bo'lib qoladi. Keyin yana bir uxlasa, yana changallab olinadi. Uning izi xuddi qavariqning izi kabi bo'lib qoladi. So'ng oyog'inga dumalab tushib ketgan cho'g'dan chiqqan pufakka o'xshaydi. Shishib turadi-yu, ichida hech narsa bo'lmaydi. Oxir zamonga borganda Alloh taolo odamlardan omonatdorlikni olib qo'yadi degani. Ya'ni cho'q tushib ketdi oyog'ingizga, kuyib porsin bo'lib ishib chiqdi. Shu ko'pikka o'xshab, iymoni borga o'xshab turaveradi-yu, lekin aslida iymonining quvvati bo'lmaydi. Rasululloh davom etdilar. Odamlar savdo sotiq qiladilar. Ammo ularning ishida omonatni ado qiladigan birortasi ham yo'qdek. Falon urug'da bitta omonatdor odam bormish deyiladigan bo'lib qoladi. Oxir zamonga borganda bo'ladigan ishlardan. Bir kishi haqida qandoq ham aqlli kishi, qandoq ham zarif kishi, qandoq ham kuchli kishi, chidamli kishi deyiladi-yu, ammo uning achitqining urug'ichi ham iymoni bo'lmaydi. Shunday davrlar kelishigini Huzayfa roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Huzayfa roziyallohu anhu mana shu kelajakda bo'ladigan ishlar, fitnalar haqida eng bilimdon sahoba edi. Mana shu hadisini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qidilar. Minbarga ko'tarilib, peshin namozigacha bizga ana shu o'tmishda bo'lgan ishlar va kelajakda bo'ladigan ishlarni xabarini berdilar. So'ngra peshin vaqti bo'ldi, rasululloh peshinni o'qidilar, qaytib minbarga ko'tarilib, asr namozigacha yana gapirdilar. Asr namozi bo'ldi. Yana minbar namozini o'qib bo'lganlardan keyin asr namozini shom namozigacha xutba qildilar. A'lamuna ahfazuna dedi Huzayfa roziyallohu anhu. İçimizde ko'proq eslab qolganimiz, ko'proq bilimdonimiz bo'ldi dedi. Mana shu hadisni Abu Hurayra va Huzayfa ibn al-Yamon roziyallohu anhu eslab qolganlar haqida mana kitoblarimizda xabarlar bor. Kufa shahri. Kufa shahri İslam tarixidagi eng ulkan shaharlardan, ilm o'choqlaridan bo'lgan. Bilasizlar, Imom Azam rahmatullohi alayhi qayerda bo'lgan? Kufalik. Mana shu Kufa shahrini asos solinishiga sababchi kishilardan bittasi Huzayfa roziyallohu anhu bo'ladi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida Fors musulmonlarga bo'yinsundi. Madoinni Rasululloh sahobalar o'zlariga poytaxt qilib olishdi. Lekin mana shu Madoinda yashayotgan musulmonlarni ranglari sarg'ayib, hollari zaiflashayotganligini mulohaza qilgan xalifa Umar ibn Xattob Sa'd ibn Abi Waqqosga maktub yozdida Salmon Farsi bilan Huzayfa ibn al-Yamonni yer tollashlikka buyur. Qurilikka ham yaqin, dengizga ham yaqin bo'lsin. Siz bilan biz oramizda suv ham ko'prigan bo'lmasin. Shunaqa joyda tollasin. Ikkala sahoba chiqdi va hozirgi kundagi Kufa shahri qurilgan joyni ikkala sahoba tollashdi. Salmon Farsi va Huzayfa roziyallohu anhu Kufa shahrining joyini tanlab bergan sahobalardan. Madoin valisi
Umar ibn Xattob madoinga Huzayfa roziyallohu anhuni voli qilib tayinladi. Xalifani oldidan chiqib ketar ekan eshagiga minib, o'ziga kerak bo'lgan narsalarni yuklab, madoin qarab chiqib oldi. Madoin ahli endi Huzayfa ularga amir bo'lganligini eshitib, kelishligidan xabar topib kutib turishadigan bo'ldi. Endi ularda tasavvurida Huzayfa roziyallohu anhuni fazilatda qilgan ishlari ilm haqida eshitib, xuddi afsonalardagi bir qahramonni tasavvur qilishgan edi. Ular kutib turishar ekan, qarab turishdi, istarasi siqqini bir odam bir eski to'qim tashlangan eshikda oyoqlarini osiltirib kelardi. Bitta qo'lidan non, ikkinchisida tuz. O'tib ketdi, parvo qilishmadi. Ozgina turishganidan keyin o'sha o'tib ketgan odam ularni yangi valisi Huzayfa roziyallohu anhu ekanligini tushunishdi. Kamtarlikni qaranglar. Bitta viloyatga, oblastga gubernator bo'lib boribdi, bitta eshikda ketaveryapti. Ya'ni qo'lida non. Rasululloh ularni mana shunday tarbiyalagandilar, sallallohu alayhi vasallam. Madonga yetib kelib, xalq bilan uchrashdi. Umar ibn Xattobni buyrug'ini o'qib berdi. Shunda ular aytishdi, bizdan xohlagan narsangizni so'rang. Huzayfa so'radi, voliy. Men sizlardan modomiki sizlarning ichingizda turar ekanman, o'zimga yegani ovqat, eshagimga yem so'rayman dedi. Boshqa hech narsa so'ramadi o'ziga. U kishi sahobalarning eng bilimli kishilardan edi. Shuning uchun odamlar doim u kishidan bir narsani eshitib o'rganishlikka oshiqishar edi. Ularga bu voliy xitob qilib aytar edi. Fitna joylaridan saqlaninglar. Fitna joylaridan saqlaninglar. Ey Abu Abdulloh, fitna joylari nima? Deb so'rashar edi. Huzayfa roziyallohu anhu javob berardi. Amirlarning eshiklari. Amirlarning eshiklari. Sizlardan biringiz amir yoki voliyning oldiga kirib, uni yolg'onini tasdiqlaydi va uning o'zida yo'q narsalar bilan madh qiladi dedilar. Toki yo'q narsalarni aytib maqtab yolg'onga sherik bo'lmaydilar. Huzayfa roziyallohu anhu Usmon ibn Affonga Qur'ondan nusxalar ko'chirilib, turli viloyatlarga yuborishni kerak maslahatini bergan kishilardan edi. Vaqt o'tishi bilan Islom davlati chegarasi kengaydi, ko'plab xalqlar musulmon bo'lishdi. Arab tilini bilmaganligidan ayrim xalqlar Qur'on tilovatida xatoga yo'l qo'yadigan bo'lishdi. Shunda mana shu Qur'on o'qishdagi turli kelishmovchiliklarda chiqa boshlaganini ko'rgan va mana shu tufayli fitna bo'lishini ko'ra olgan Huzayfa roziyallohu anhu xalifaning oldiga keldida mana shu fitnani oldini olishga bir chora qilishni taklif qildi. Va xalifa Usmon roziyallohu anhu bir guruh sahobalarga buyurdi. Ular Qur'ondan, mushafdan nusxalar ko'chirdi va turli viloyatlarga tarqatildi. Ya'ni mana shunday bir xayriyatli ishni qilishlikka taklif qilgan kishilardan bittasi kim ekan? Huzayfa roziyallohu anhu. Ilmi. Ilmi. Imom Buxoriy va Nasoiydan keltiriladi. Huzayfa roziyallohu anhu bir namoz o'qiyotgan kishini ko'rdida, uni rukusi, sajdasi to'liq bo'lmayotganligini ko'rib, namoz o'qimading. Agar o'lsang, Alloh Muhammad alayhisalomni haq qilgan tabiatdan boshqa tabiatda o'lasan dedi. Rukuda, namozda sakinat bo'lmasligi. O'zi namozning ichidagi vojiblardan bittasi mana shu rukunlarni xotirjam bajarishlik. Hali tez namoz o'qiyotgan ukalar eshitib qo'yinglar shu narsani. Rukuga bordingiz, rukuda turgandek xotirjam turing, potiramang. Qiyomga chiqdingiz, Samiyallohu liman hamida tana qiyomga turganligiga rozi bo'lsin. Sajdaga bordingiz, qadrda o'tirdingiz. Agar shunday qilmasdan potir-futur o'qiladigan bo'lsa, namozda bitta vojib tarki bo'lgan bo'ladi. Agar qilmasangiz, namozingiz namoz bo'laveradi, faqat gunohkor bo'lasiz vojib tarqiganligingiz uchun. Huzayfa madoinda edi, Buxoriydan. Ichimlik keltirishlarini so'radi. Qishloqning oqsoqoli kumush idishda suv keltirdi. Idishni oldida qaytarib otib oldi. Chunki bu kishiga bir marta kumush idishni olib kelganida qabul qilmadi, ikkinchi marta yana olib keldi. Shuning uchun otib yubordi. So'ng aytdiki, men uni qaytarsam, yana shu idishni olib kelgan uchun uni uzoq qarab otdim. Payg'ambarimiz aytganlar, tilla va kumush idishlardan ichmanglar, ipak va debojni kiymanglar, chunki o'shalar bu dunyoda ularga, oxiratda esa sizlarga deganlar dedi. Imom Buxoriydan Huzayfa roziyallohu anhu masjidga kirsa bir kishi ruku sajdalarini batamom qilmasdan namoz o'qiyotgan ekan. Hali odam namozini tugatganidan keyin qanchadan beri shunaqa namoz o'qiysan deb so'radi. 40 yildan beri deb javob berdi bu kishi. Huzayfa aytdi,
40 yıldan buyon namoz o'qimayapsan. Agar namozing shunday holda o'lsang, Muhammad alayhisalomning fitratidan boshqa fitratda o'lasan dedi. Va unga namoz o'qishni o'rgata boshladi. Namozni nima qilaylik? Sakinat bilan, viqor bilan, xotirjamlik bilan o'qiylik. Huzayfa roziyallohu anhuning vafot etishi. Nahovon deydilar birodarlar, mana shu ulug' sahobani qo'lida fath bo'ldi. Hijratning 36-yil yili, Madon shahri. Bu yerga Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning shahid bo'lgani haqida xabar keldi. Imom Buxoriy xolindir Robiyadan Huzayfa og'irlashib qolganida uni ziyoratiga odamlar kelishdi. Tongga yaqin kirib kelishdi. Bas Huzayfa so'radi. Hozir qaysi vaqt? Kechasi hozir. Tongga yaqinmiz dedi. Huzayfa aytdi roziyallohu anhu, "Alov sabohidan Allohdan panoh so'rayman. Meni kafanlaydigan bir narsa olib keldingizmi?" "Ha" dedik. "Kafanlikka ortiqcha sarf qilmanglar. Chunki Allohning huzurida men uchun yaxshi narsa bo'lsa, undan yaxshi narsa erishgan bo'laman. Agar boshqasi bo'lsa, mendan o'shilib olinadi" dedi. Ana shu kirganlardan ba'zilari so'radi, "Nimani istaysiz?" "Jannatni istayman" dedi. "Nimadan shikoyatingiz bor?" "Gunohlarimdan shikoyatim bor." "Sizga tabib chaqiraylikmi?" deb so'rashdi. "Tabibni o'zi bemor qildi" dedi. Ya'ni o'limda dorisi bo'lmaydi. "Nima kamchiligingiz bor? Nimadan shikoyat qilasiz?" desa, "Tomim qop ketuvdi, yopilmagan. Pundamit qop ketuvdi, chekda dokumentini qilmadim." "Bizda-chi shunaqa. Dunyodan chiqib ketayotganda ham dunyo kallasida. Yoshi falon joyga borib qolsam yana shu cheklarni problemasida. Masjidda 5 mahal namozni doim kanda qilmasdan o'qish o'rniga, tasbih tahlilni qilish o'rniga bu kishini qaralar nimalardan shikoyat qilyapti? Gunohimdan deydi. "Nimani istaysiz?" dedi. "Jannatni istayman" dedi. Ya'ni sizlardan hech qanday so'raydigan, oladigan ish narsam yo'q. U kishiga o'lim lahzalari kelganida nima dedi? "Marhabo o'lim, xush kelding. Marhabo kambag'allikda kelgan Habibga. Kim nadomat qilsa, najot topmabdi. Ey Allohim, men dunyoni quduq qazish, daraxt ekish uchun suyganim yo'q. Men uni kechasi bedor bo'lish, issiqda chanqash, ko'p ruku va sajda qilish, Alloh azza va jallaning zikrini qilish va uni yo'lida jihod qilish va ulamolar huzurida tiz cho'kish uchun sevdim." Huzayfa roziyallohu anhu 36 hijriy sanada Usmon ibn Affonning shahid bo'lishidan 40 kun o'tib vafot etdi. Mana birodarlar, Huzayfa roziyallohu anhuning hayoti Alloh qodir qilganicha o'qigan bo'ldik. Mana necha yil yashadi. Huzayfa ibn Yamon yashagan muddat. Siz bilan biz ham bir muddat yashaymiz, o'tamiz. Siz bilan bizni hayotimizni ham qadr qiymati bo'ladi. Kishini hayotini qadr qiymati nima bilan o'lchanadi? Nima bilan? Topgan dunyosi bilanmi? Solgan imorati bilanmi? Yo'q. Chunki Alloh taoloning huzuriga borganda bularda birontasiga qaralmaydi. Kishini umrini qadr qiymati qilgan savobli amallari bilan belgilanadi. Haqiqiy umringiz qilib o'tgan solih amallaringiz. Qilib o'tgan amalimiz qanchalar ulug' bo'lsa, Alloh taoloning huzurida topadigan manzilatimiz ham ulug' bo'ladi, birodarlar. Yana mana shu solih amalni qilish qancha qiyin bo'lgan bo'lsa, lekin qilgan bo'lsangiz ajri shunga yarasha bo'ladi. Bu savobli ishni qilaman desangiz, to'siqlar qancha ko'p bo'lgan bo'lsa, shu to'siqlarni yengib qilgan bo'lsangiz ajri shunga yarasha bo'ladi. Biz ham ertaga Alloh taoloning huzuriga boramiz. Nimamiz bilan Alloh taolaga yo'liqamiz, birodarlar? Sadaqamiz bormi? Nafar ro'zalarimiz bormi? Qiyomul layl bormi? Nima bor? Huzayfa ibn Yamon roziyallohu anhuning bir zo'r gapini aytib o'taylik. Aytarkanki, oralaringizda oxiratni deb dunyoni tashlab qo'yganingiz ham yaxshi emas. Dunyoni deb oxiratni tashlab qo'yganlaringiz ham yaxshi emas. Oralaringiz yaxshilaringiz unisidan ham olgani, bunisidan ham olgani. Oxiratni deb dunyodan voz kechmaymiz. Oxiratni deb dunyodan voz kechmaymiz. Endi dunyoni deb oxiratdan voz kechmaymiz. Alloh taolo Huzayfa roziyallohu anhudan rozi bo'lgan bo'lsin. Va siz bilan bizning amallarimiz oz bo'lsa ham, ularchalik amal qila olmasak ham, ularga bo'lgan muhabbatimiz tufayli Firdavs al-Avloda Rasulullohning suhbatida birga bo'lishni hammamizga nasib etgan bo'lsin.
Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.